Barchaga xayrli kun istalgan payti. Xullas qaranglar, e'tiborimizda oltin instrumenti bugun qanday qilib analiz qilish to'g'risida videorolik e'tiborlarga havola etishga qaror qildim va bu narsaga urinib ko'raman. Hozir ko'ryapmiz, soat kechqurungi tungi, ya'ni 2 dan 17 minut o'tdi. Ну, что-то qandaydir uyqu yo'q. Ну, kelinglar, sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qilaman. Habibis, e'tibor beringlar, bu videorolikda aytilinadigan barcha fikrlar subyektiv, ya'ni meni shaxsiy fikrlarim hisoblanadi. Bu fikrlar hech kimni hech narsaga chorlamaydi. Bu videodan maqsad tajribalarim va qilgan xatolarim bilan sizlar bilan bo'lishish xolos. Xullas qaranglar, birinchi o'rinda shaxsan men analiz qilish uchun birinchi o'rinda mana oylik time framedan boshlaymiz. Eng kattasidan oylik time frame'ni ochib olamiz va bu joyda ko'rishimiz mumkinki, qaysi instrument bo'lishidan qat'iy nazar, men hozir shunchaki oltin instrumentni ko'rsatib beryapman xolos. Chunki juda ham ko'pchiligimiz oltinda savdo qilamiz va o'zim ham oltinda ko'p savdo qilaman. Chunki bu instrument tez qimirlaydi va likvidatsiya yuqori bu joyda. Shuning uchun mana shu instrument misolida ko'rsatishga harakat qilaman. Avvalambor oylik time framedan boshlaymiz va ko'rishimiz mumkin, o'tgan oydagi time frame'dagi свеча miz, mana bu свеча бычий holatda. Undan oldingisi ham бычий holatda yopilgan ekan. Bundan bilishimiz mumkinki, bozor hali beri o'zini сопротивления sini topgani yo'q. Mana bu joyda bir marta сопротивление zonasini topgan, lekin bu joyda mana bu oylik time frame'dagi свеча miz yuqorida yopilganligi uchun bu joy bizga kelgusida поддержка vazifasini o'taydi. Qaysiki narx mana shu joyga agar qulaydigan bo'lsa, narx bu joydan reaksiya olishni boshlaydi. Просто так bu joydan o'tib keta olmaydi. Va mana bu joy сопротивление bo'lgan bo'lsa, mana bu joy поддержка, mana поддержка va сопротивление zonani oralig'ini doim range zona deyman sizlarga. Bu joy range zona oylik time frame'da albatta. Chunki mana bu joyda сопротивление, mana bu joyda поддержка bor. Buni oralig'i albatta range. Bu joyda сопротивление ekanligini qayerdan bilyapman? Bu narsa to'g'risida ham batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. E'tibor beringlar, mana shu joyni chizaman. Bu joyda bitta бычий свеча miz turibdi va bitta mana bu joyda медвежий свеча miz joylashgan holatda turibdi. Keyingi свеча miz ham медвежий ekan mana bu holatda. Undan keyingisi bo'lsa бычий holatda mana bunaqangi ko'tarilib ketgan. Сопротивление zonasi hosil bo'lishi uchun bitta бычий свеча, bitta медвежий свеча yonma-yon joylashgan va ikkalovsini ham yopilgan holatda turishi, ya'ni mana bu свеча ni ham, bu свеча ni ham umri tugagan, yopilgan, yangi свеча lar ochilib ketyapti, уже tarixga aylanib bo'ldi. Всё, mana shu joy сопротивление zonasi hisoblanadi. Поддержка zonasi bo'lishi uchun bitta медвежий va bitta бычий свеча ni yopilgan holat. Всё, mana shu joy ham поддержка zonasi. Сопротивление va поддержка zonani oralig'i, hozir aytdim, range zona hisoblanadi. Bu narsalarni e'tiborimizga olishimiz kerak. E'tiborimizga olishimiz kerakki va belgilab olishimiz ham kerak, chunki oylik time frame'da agar bozor qulaydigan bo'lsa, bilib bo'lmaydi qachon qulashini. Один прекрасный момент qulab ketishi ham mumkin yoki korreksiyaga yo'l olishi ham mumkin. Пока что bundan darak yo'q, chunki oylik time framelar hammasi бычий. Бычий mi, biz ham trend bo'yicha buyga savdo qilishga harakat qilaveramiz. Oylik time frame bo'yicha вот поддержка ni belgiladik. Aynan hozir uchun поддержка. Mana bu joy ikkinchi поддержка si. Вот mana shu joyni belgilab olamiz. Iloji bo'lsa, bu joyni qalinroq qilib belgilab olishimiz ham mumkin, chunki bu joy kattaroq zona. Kelinglar, 27 50 qilib belgilab olamiz. Ko'payib ketib qoldi. 50. Крупный уровень, вот. Keyingi уровень da kelinglar, 26 16 qilib olaylik. 26 16 mana shunaqangi золотой raqamlarga to'g'ri kelsa yoqtiraman to'g'risi. Вот. Плюс-минус mana shu zonamiz bizni katta поддержка miz oylik time frame'da va mana bu joy ikkinchi поддержка miz hisoblanadi. Buni oralig'i esa range zona. Bu narsani bilishimizdan maqsad, agar oylik time frame'dagi свеча miz, oylik time frame'dagi свеча miz qachondir mana bunaqangi holatda bo'lib yopilsa, bozor katta ehtimol bilan keyingi поддержка ni to'ldirgani tushadi. Либо bunaqangi holatda, либо mana bunaqangi holatda bo'lishi mumkin. Bu narsani qachon biz sellga ishlashimiz kerak yoki tasdiq olishimiz kerakligi haqida ham hozir ma'lumot beraman. Kichkina time frame'larga o'tishni boshlaymiz. Oylik time frame'da а так bizga kerakli bo'ladigan boshqa ma'lumot yo'q. Haftalik time frame'da Habibis, bizni qiladigan ishimiz mana bu поддержка ni oylik time frame'dan чуть-чуть pastroqqa joylashtirib olamiz. Ya'ni yana ham aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu joy haftalik time frame bo'yicha men uchun katta поддержка, mana bu joy сопротивление bo'lgan. Agar bozor qulaydigan bo'lsa, поддержка birinchisi, ikkinchisi mana bu joyda hisoblanadi. Вот. Yana bir marta e'tiborga berishimiz kerak bo'lgan joy mana bu joy. Bu haftalik time frame bo'yicha уже ketyapti. Mana bu joyda поддержка va сопротивление уровень lari, o'rtoqlar. Bu joylarni ham belgilab olamiz o'zimizga. Oylik time frameda xuddi nima aytgan ma'lumotim bo'lsa, bu joyda ham xuddi ana o'sha ma'lumot. Agar bozor mana bunaqangi holatda yopiladigan bo'lsa, qaysidir haftalik time framedagi свеча miz, bozor katta ehtimol bilan keyingi поддержка larni test qilgani tushishi kerak bo'ladi, o'rtoqlar. Buni e'tiborimizga olib qo'yishimiz kerak. Haftalik time frameda hozircha boshqa ma'lumot yo'q. Kunlik time framega o'tamiz va kunlik time frameda ko'rishimiz mumkinki, birinchi o'rinda bu joyda all time high bor, ya'ni oltin instrumentini insoniyat tarixidagi eng qimmat narxi. Bu aynan mana shu joy. Aynan hozirgi holat bo'yicha 23 mart soat 2 dan 24 minut o'tgan vaqt, ya'ni tungi vaqt bo'yicha all time high hozir 3057.41 atrofi ekan. Ну, 3058 deylik. Ну, umumiy olib qaraganda mana shu atrof, ya'ni insoniyat tarixidagi eng qimmat narx ekan. Va ko'rishimiz mumkin, bu joyda mana bu oxirgi kungilik, juma kungilik va payshanba kungilik свеча miz mana медвежий holatda yopilgan. Bu медвежий holatda yopilishi bizga nima ma'lumot beradi, qanaqa ma'lumot beradi? To'ppa to'g'ri aytasizlar, taxmin qildinglar, o'rtoqlar. Bu joy yangi сопротивления ni yasaganligi haqida bizga ma'lumot beradi, o'rtoqlar. Xuddi shunday ekan, bu joy biz uchun сопротивление zonasi, ya'ni qarshilik zonasi, ya'ni bozor bu joyda nimanidir his qilganki yoki bozor ishtirokchilari uchun, крупный игрок lar uchun просто fiksatsiya, фиксированный la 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 la, xullas, fiksatsiya qiladigan zona. Bu joyda ko'pchilik pozitsiyasini yopgani uchunmi deymi, не важно, nima ahamiyatsiz, nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu joy xullas qarshilik zonasi. Buni bilishimiz mumkin bitta бычий va медвежий свеча ni yopilganidan. E'tiborga olishimiz kerak, bozor mana bu joyda kunlik time frameda мощный ko'tarilib, yuqorida yopilgandan so'ng mana bu joyda bitta медвежий свеча hosil qilib qo'ygan ekan o'tmishda. Buni biz bilishimiz kerak. Nimaga? Yana to'ppa to'g'ri taxmin qildinglar, bu joy biz uchun o'rta уровень hisoblanadi, ya'ni mana bu joy asosiy поддержка bo'lsa, haftalik time framedagi свеча, ya'ni поддержка miz mana bu. Oltin bu yoqqa qulashi, soya qo'yishi yoki test qilishi mumkin, lekin uni o'rtaligida mana bu joyda ham поддержка miz bor. Chunki поддержка deyishimizga sabab, bu joyda, mana bu joyda nimaga bitta медвежий свеча miz bor, ya'ni медвежий, бычий свеча yonma yon joylashib turganidan bilib olsak yarashaveradi sekingina. Долгосрочный сделка qilmoqchi bo'lsam, bu joyda либо поддержка dan pastda yopilishini, вот mana variant bilan chizib tushuntiraman. Birinchi variant: mana bunaqangi holatda yopilishini kutishim kerak kunlik time frameda. Aynan kunlik time framedagi свеча ni agar mana bunaqangi holatda yopilsa, mana shu joydan sellga сделка qilsam bo'ladi men. Katta ehtimol bilan bozor keyingi поддержка ga tushadi. Bu birinchi variant, вот chizib qo'yamiz. Ikkinchi variantimiz: mana bunaqangi holatda бычий bo'lib yopilsayu, lekin поддержка ni test qilgan holatda yopiladigan bo'lsa kunlik time framedagi свеча miz, bu joydan buyga сделка qilib ishlasam bo'laveradi. Bozor katta ehtimol bilan o'zini сопротивление zonasini test qilgani ko'tariladi. Bu ikkinchi variant. Uchinchi variantimiz bor bu joyda. Uchinchi variantimiz: bozor aynan mana shu joyda turgan holatida yangi поддержка zonasini hosil qilishi mumkin. Yangi поддержка zonasini biz bitta бычий holatda yakunlangan kundan bilib olishimiz mumkin. Agar бычий holatda yakunlanadigan bo'lsa, bozor katta ehtimol bilan o'zini mana bu сопротивления sini test qilgani ko'tariladi. Xullas, mana bu joyda yangi поддержка hosil qilgan holatda. Hozircha mana shu uchta variant keltirib bera olaman. Mana shu uchta variantdan bittasi bo'lishi mumkin. Да вообще hammasi bo'lmasligi ham mumkin. Hazillashyapman. Короче, uchtadan bittasi bo'lishi mumkin. Men o'zim agar kunlik time frameda savdo qilmoqchi bo'lsam, albatta. 4 soatlikka o'tamiz va bu joyda уже как yaxshi ko'rgan o'sha patternlarimizni, qandaydir bir figuralarimizni qidirishimiz mumkin va bu joyda поддержка larni чуть-чуть joyiga to'g'irlab qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. 4 soatlik time frame bo'yicha asosiy поддержка mana bu joy. Chunki bozor nimaga asosiy deyapman? Chunki har bir aytayotgan so'zimdan, o'rtoqlar, mantiq qidirishga harakat qilinglar. Bozor yuqoriga ko'tarilgan kuchlanish bilan, ya'ni impuls bilan, ko'ryapsizlar, kuchli ko'tarilgandan so'ng mana shu joyda, mana bu свеча ga e'tibor beramiz, сопротивление zonasini hosil qilgan va bozor mana bu joyda to'xtalgan qachongachaki bozor дальше o'sishdan oldin. Bu to'xtalgan joyda biz, ya'ni shaxsan men himoya расторговка deb atayman, защитный расторговка deb olsak bo'ladi bu joyda. Ya'ni bozor qulamoqchi bo'lganda, bozor sellga yurmoqchi bo'lganda, qachondir mana shu joyga kelganda bozor katta ehtimol bilan to'xtalish bo'ladi. Bir marta tormoz bosadi mana shu joyda. Прямо o'tib ketishi ham mumkin, lekin mana shu joyga kelgandan so'ng mana bunaqangi holat ko'rishimiz mumkin. Вот qaranglar. Agar bozor deb тупо pastga sellga yurmoqchi bo'lgan taqdirda ham, lekin bunaqangi zonalarda bozor keladi. Bir marta mana shu joyda orqasiga tormoz berib oladi. Mana bunaqangi свеча kutishimiz mumkin. И дальше keyin qulashi mumkin. Chunki nimaga? Bu zona o'tmishda ham bir marta o'sgan payti tormoz berib to'xtalgan, qanchadir vaqt flatda turgan и undan so'ng дальше uchyapti. Va kelgusida ham bozor agar qulaydigan bo'lsa, прямо bu yerdan просто так o'tib keta olmaydi. Katta ehtimol bilan mana shu joyda tormozlanish kerak bo'ladi xullas. Shuning uchun bunaqangi zonani e'tiborimizga olishimiz kerak. Va mana bu joy ham biz uchun, ya'ni shaxsan men uchun поддержка. Albatta, mana bunaqangi holat bo'lsa, сопротивление bo'lgan, lekin hozirgi holat uchun поддержка zonasi hisoblanadi. Mana bu joyda ham ko'rishimiz mumkin reaksiyani, bozorni reaksiyasini kelgan, оп, поддержка ni his qilgani uchun ko'tarilyapti. Xullas, mana bu joy shunaqangi holatda tartibda analiz qilishimiz mumkin. Ya'ni men shaxsan shunaqangi holatda analiz qilaman va savdo qilaman. Va o'rtoqlar, bu joyda Fibonachini ham ishlatishimiz mumkin. Fibonacci instrumentini. Fibonacci instrumenti to'g'risida qanday foydalanishlik uchun, bilishliklar uchun kanalimga kirsanglar, mana bu joyda Fibonacci degan videorolik qoldirganman. Вот. Kanalga kirasizlar, mana shu videorolikni ko'rsanglar, shaxsan men Fibonaccini qanday ishlataman, qanday настройка qilaman, undan qanday foydalanaman, bla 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 bla, hammasi, xullas, hamma ma'lumot bor bu joyda. Kirib ko'rishinglar mumkin. Va o'rtoqlar, sizlarga ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketishim kerakki, agar broker tanlashda ikkilanayotgan, qiynalayotgan bo'lsanglar, mana bu joyda men o'zim savdo qilayotgan brokerlarni ko'rishinglar mumkin. Ya'ni video izohiga qaranglar. Kanalimga kirib, translyatsiya bo'limiga yo'q, playlist bo'limiga ekan, adashdim, playlist bo'limiga o'tsanglar, mana bu joyda brokerlardan ro'yxatdan o'tish degan playlist bor. Вот mana ikkinchi o'rinda turibdi. Mana shu joyga kirsanglar, sizlarga kerakli bo'ladigan barcha ma'lumotlar bor. Вообще-то broker sohasiga aloqador. Registratsiya, verifikatsiya, pul solish, kirgizish, chiqarish, hamma ma'lumotlarni mana shu playlistdan topishinglar mumkin. Xo'p, mavzuga qaytamiz. Mana shu joydan Fibonaccini qidirishimiz ham mumkin. Вот, mana bunaqasiga tortsak bo'ladi. Fibonacci instrumentimizni, вот, birinchi to'lqin, ikkinchi, вот mana ikkinchi to'lqinga tortamiz. Fibonacci tortsak, ko'rishimiz mumkinki, bu joyda 61.80 va 78% уровень lari turibdi. Ya'ni mana shunaqangi joydan agar sellga ishlamoqchi bo'lsam, lekin sellga ishlashni maslahat bermayman. Danu bo'lishi mumkin sellga ishlash juda ham qisqa muddatlilik uchun. Bozor masalan прямо ko'tarilib keta olmaydi, to'g'rimi? Qandaydir bir kuchli yangilik bo'lmasa, bu 4 soatlik time framedagi holat. Qaranglar. Bozor просто так mana bunaqangi kuchli o'sib ketishi нереальный narsa. Uning uchun qanaqangidir bir страшный yangilik yoki nimadir kerak фундаментальный. Просто так texnik mana bunaqangi o'tib keta olmaydi. Chunki mana bu joyda bir marta, ya'ni rangelarimiz bor. Uchta, ikkita range bor ekan bu joyda. Bunaqangi rangeda chiqib, ozgina flat qilib, chiqib, ozgina flat qilib, keyin chiqishi mumkin. Hatto kuchli yangiliksiz просто так o'sishi qiyin. Shunday ekan, mana bu 61.80 уровень iga sellga сделка qilsak-u, stop lossini mana bunaqangi 80, ya'ni 78.60% yuqorisiga qo'yishimiz mumkin. Birinchi сделка mana bu joydan, ikkinchi сделка mana bu joydan bo'lishi mumkin. Bu albatta Fibonacci instrumenti bo'yicha сделка qilishimiz mumkinligi haqida ma'lumot, o'rtoqlar. Bu joyda maslahat bermoqchi emasman sellga сделка qilinglar deb, hammanglar o'zinglar strategiyalardan kelib chiqib сделка qilishlarini maslahat beraman. Mana bu joyda rangelarimizni chiroyli qilib to'g'rilab qo'yib olishimiz kerak. Bu joy qarshilik va mana bu joy поддержка zonasi. Вот mana bu joyda ham bor. Bu уже 1 soatlik time frame ichidagi holat bo'yicha gap ketyapti. Bu joyda umuman olib qaraganda rangelarimiz juda ham ko'p, maydalashib ketib qoladi bu yog'i. Range, range, range hammasi, chunki mana bu joy поддержка, mana bu joy сопротивление, mana bu joy сопротивление. Bozor mana bu rangedan yuqorida yopilsa, scalping uchun ishlashinglar mumkin. Mana bunaqangi holatda yopilsa, bu joyda ishlashinglar mumkin. Дальше bozor keyin katta ehtimol bilan mana bu сопротивление test qilgani chiqadi. Agar bu сопротивление zonasidan ham yuqorida yopilsa, bozor katta ehtimol bilan keyingi сопротивление test qilgani chiqadi. Lekin soyani mana bunaqangi holatda chuqurroq qo'yish ehtimoli bor. Mana bu soya qo'yyapti degani, bunga ham e'tibor beramiz. Bu soya просто так bo'lmaydi. Avval soya qo'yishim bozor sellga yuradi, и обратно orqasi qaytib ko'tariladi. Bu narsaga sabringlar yetsa, bundan foydalanishinglar mumkin. Lekin men bemalol ayta olamanki, agar bozor mana bu. Поддержка yo'q, aytaylik, to'g'ri, mana bu joyda поддержка bo'lgan, lekin hozir сопротивление zonasi. Agar сопротивление zonasidan bozor yuqorida yopilsa, 1 soatlik yoki 4 soatlik свеча miz, bozor katta ehtimol bilan keyingi mana bu сопротивление zonasiga ko'tarilishi mumkin. Men agar mana shunaqangi holatda yopilsa, buyga сделка qilib ishlayveraman, buni sizlarga bemalol aytishim mumkin. Bozorda любой narsa bo'lishi mumkin, lekin bozor hozir shunaqangi holatdaki, meni fikrim bo'yicha, katta ehtimol bilan hali beri bu buy to'xtagani yo'q, buyga biz hali ko'p uchamiz. Так, bu shaxsiy fikrimni aytyapman, где то bir 31-100larda katta ehtimol bilan ko'rib kelsak kerak. Mana bu atrofgacha ko'tarilish ehtimoli juda yam yuqori. Fikr aytib o'tib ketaman, men bozordan kutayotgan holatimni: agar bozor kelib mana bunaqangi holatda yopilsa, вот u свеча u joyda emas, mana bunaqangi bo'lishi ham mumkin, sellga tushdi, допустим, tasavvur qilinglar, mana bunaqangi holatda sellga tushib va bu joydan buyga yana bitta свеча, 4 soatlik time frameda ketyapti bu hamma свеча lar, e'tibor berib qo'yamiz. Mana bunaqangi holatda yopilsa, mana shu joydan buyga сделка qilaman. Bozor katta ehtimol bilan mana bu сопротивление zonasiga ko'tariladi va undan дальше ko'tarilib ketishi ham mumkin katta ehtimol bilan. Bu birinchi variant. Ikkinchi variant bor: agar sellga tushgandan so'ng mana bu rangedan, ya'ni mana bu поддержка mizdan pastda yopilsa, bozor katta ehtimol bilan keyingi поддержка ni test qilgani tushadi. Keyingi поддержка esa mana bu joy hisoblanadi. Undan so'ng bozor yana keyin дальше ko'tarilib ketish ehtimoli bor. Unisini biz bilolmaymiz, lekin biz bilishimiz mumkin bo'lgan narsa: agar rangedan pastga tushib, suqilib yopilyaptimi, katta ehtimol bilan mana bu joyni test qilish kerak bo'ladi. Либо дальше buyga uchib ketgan taqdirda ham, bu esa bo'lishi mumkin bo'lgan narsa, mana bunaqangi holat, chunki bozor kuchli buy trendda. Lekin в любом случае mana bunaqangi holatda mana bu joy, nima desak ekan, test qilish kerak как минимум mana bu свеча ni, медвежий свеча ni, suqilib, rangega suqilib yopilgan, tanasi bilan pastga yopilgan mana bu медвежий свеча ni minimumini yangilaydi в любом случае katta ehtimol bilan. И ikkinchi holatda mana bu minimumni yangilab yoki test qilib, дальше uchishi mumkin. Bozorda mana shunaqangi holatni kutyapman. Xullas, o'rtoqlar, analiz qilish bo'yicha katta time framelarda shunaqangi holat analiz qilaman va kichkina time framelarga, menimcha, kirishdan unchalik mantiqi yo'q. Bu bergan ma'lumotlarim, bu aytgan, men o'tmishda qilgan xatolarimdan kelgan bu ma'lumotlar hamma time framega aloqador, katta ehtimol bilan hamma time framega aloqador. Xullas, shunaqangi holat. E'tiborlar uchun juda ham kattakon rahmat sizlarga. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, o'rtoqlar. Xayr, xullas, gaplashamiz, o'zinglar ehtiyot qilinglar.